Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar! Umra safariga bormoqchi bo'layotganlar, xudo xohlasa, bugungi videoyimizda biz sizlarga Centrum Holidays orqali mukammal umra qilishlikni tavsiya qilib qolamiz, inshaalloh. Bizda rasmiy litsenziya Centrum Holidays, Farg'ona, Marg'ilon, Mustaqillik ko'chasi, 692-uydan видеосъёмка qilyapmiz. Aynan mana shunaqangi ziyoratchilarimiz qatori mukammal umra qilishlikni istasalaring, albatta bizga O'zbekistonni 12 ta viloyatidan aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, onlayn joylaringni bron qilish imkoniyatiga egasizlar. Bizda barcha to'lovlar hisob raqamga bank orqali amalga oshiriladi hamda qo'shni Tojikistondan ham bemalol biz bilan bog'lansalaring bo'ladi, inshaalloh. Bizda standart plyus sharoitlarimiz degan bo'laveradi, inshaalloh. Bizda гостиница larimiz Madina Munavvarada 200-300 metr, Makka Mukarramada 1,5 kilometr, 2,5 kilometr oralig'idagi uch yulduzli, to'rt yulduzli, uch yulduzli deb adashmaylik, to'rt yulduzli гостиница larimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Bundan tashqari, xudo xohlasa, yuqori yillik tajribaga ega bo'lgan ellikboshilarimiz sizlarga xizmat ko'rsatishadi. Mana, xudo xohlasa, ellikboshilarimizni ham biz sizlarga video lavhalarini ko'rsatishligimiz mumkin. Judayam ko'p ziyoratchilarimizni ko'nglini olishyapti. Mukammal umra qilishliklaringga qo'ldan kelgancha ellikboshilarimiz yelkadosh bo'lishadi. Ellikboshilarimiz, inshaalloh, sizlar bilan 14 kun birga bo'lishadi, mukammal umra qilib, shu ziyoratlargacha o'zlari olib chiqishadi, xudo xohlasa. Biza avtobuslarimizni ham shart sharoitlari, inshaalloh, bexijolat bo'ladi. Masjidul Nabaviy tarixi va boshqa to'liq ma'lumotlarni barchasini ellikboshlarimiz sizlarga yetkazib berishadi, inshaalloh. Madina Munavvarada beshdan ortiq ziyoratlar, Ravzai Sharifga kirish, Qur'on bosmaxonasi hamda xurmo bog'iga ziyofatlarni taqdim etishadi, inshaalloh. Va Makka Mukarramada 10dan ortiq ziyoratlarni amalga oshirib, Qizil dengiz hamda Rojihiyga borib, ikkinchi marotaba umra qilish imkoniyatiga ega bo'lasizlar hamda bizni firmamiz tomonidan sizlarga mana shunaqangi yostiqcha bonus sifatida taqdim etiladi. Undan tashqari, bejiklarimiz beriladi va mana shunaqangi kamzilimiz hamda sumkamiz sizlarga hadya sifatida taqdim etiladi, inshaalloh. O'zbek milliy taomlari Madina Munavvarada ham, Madina Munavvarada ikki mahal, Makka Mukarramada uch mahal taqdim etiladi. Va xudo xohlasa, bizda chegirmali reyslarimiz bor, inshaalloh. 28:30 Namangan Madina yo'nalishidagi reyslarimiz bor, buni narxi 985 dollardan. 29:30 Farg'ona Madina yo'nalishidagi reyslarimiz bor, buni ham narxi 985 dollardan. Bundan tashqari, 29 Toshkent Madina bor. Aynan ushbu reysimizni narxiga keladigan bo'lsak, 975 dollardan. Dekabr oyiga Farg'onadan haftasiga uchta, to'rtta reys, Namangandan uchta reys, xudo xohlasa, Toshkentdan haftasiga uchta reyslarimiz bo'ladi. Dekabr oyiga qabullarimiz ochilgan, aloqaga chiqib, to'liq ma'lumot olsalaring bo'ladi, inshaalloh. Toshkentdan reyslarimiz 1025 dollardan, Farg'ona hamda Namangandan reyslarimiz 1035 dollardan bo'ladi dekabr oyiga. Bemalol biz bilan aloqaga chiqib, bog'lanib, aynan mana shunaqangi ziyoratchilarimiz qatori xursand va mamnun umra qilishliklarini tavsiya qilib qolamiz. Bizga O'zbekistonni 12 ta viloyatidan aloqaga chiqib, pasportlaringni tashlab, to'liq ma'lumot olsalaring bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha.